WhatsApp do'stlar, sizlar bilan men Shahriyor va Joker do'stlar. Qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Bugun biza yaqinda Dream va Dakoyevning jangi bo'ldi do'stlar, bildingizlarmi? Va Dream unda g'alaba qozondi. Bugun esa biz Joker bilan jang qilamiz va bu jangda g'olib bo'lgan keyingi jangda Redem, ya'ni Xolmurod bilan jang qiladi va biza shunaqa qilib oramizdagi eng kuchli Minecrafterni aniqlab olamiz do'stlar. Unda bizning jangimiz 3 ta partiyadan davom etadi. 3 ta partiyani har birida 3 ta raund bo'ladi. Qarishtak, unda ko'p kuttirmasdan videoni boshladik. Let's Joker, nima qilyapsan? Salom hammaga, bayrog'imga mana bu. Nimami? Ya, бля. Hozir jang davomida ko'ramiz buni kim kuchliligini. Короче, birinchi raundning narsalari bizda do'stlar. Hamma narsa temirdan. Ishton, kiyim, bu va короче birinchini, короче, boltalarda bo'ladi jang. 10 ta o'q, 5 ta oltin olma va kamon bor bizda. Короче, так, Joker, tayyormisan? Yo'q hali. Biz bugun buyuk jang qilamiz. Aytgancha, jang maydoniga necha do'stlar o'z qo'llarim bilan qurdim barchasini. Albatta kommentariyalarda yozib qoldiringlar. Qani. Давай, Joker tayyor bo'lishi bilan jang boshlanadi. Xo'sh, bo'ldimi? Go. Joker tayyor va let's go, jang boshlandi. Ehtiyotkor bo'lib urish kerak bu bilan. Chunki bu Deadpoolligi bor buni. 3 ta raunddan davom et. Nimaga? Давай, oltin olmangni yemayli. Ha, qo'yib berib o'ynaylik bunga. Chunki ko'p Mishkalar kichkina bo'ladi. Mishkalar kichkina. Nimaga? Ha, to'g'ri, ular kichkinalik qiladi. Menga ham kichkinalik qiladi ular. Oh, jang ketdi. Qochish. Sekin, ehtiyot bo'lib o'ynagan yaxshi. O'g'lay. Ya, qoyil, birinchi raundni oldik biz do'stlar. Qarishda Joker Nasrangni yig'ib va ikkinchi raundga tayyorlan. Ha. Unda давай, Joker, ikkinchi raund. Tayyormisan? Hmm. Давай, ketdi. Ehtiyotkor bo'lib o'ynamoqchi bu menimcha ikkinchi raundda. Oo, tegdimi? Yo'q. La'nat. Qani chiq. La'nati. Oo, tegdi. Beeline. Oh, la'nat. Ikkinchi raund to'satdan bo'ldi, to'satdan bo'ldi do'stlar. Qochamiz, to'satdan hujum qildi ikkinchi raundda la'nat. Oh, to'xta, to'xta. La'nat, yugura olmayapman. Qani kel. Menimcha ikkinchi raundda yutqazaman. Yoki yo'q. Oh, yaxshi. Ehtiyotkor bo'lamiz. La'nat. Yoki men, yoki sen. Yes! Yes, qoyil. Ozgina jonim qolgandi. 3-raundga tayyorlanamiz do'stlar. Oltin olma hamma narsani to'ldi va qoyil, gap yo'q. Ikkinchi raundni ham yutdim, короче. Давай do'stlar, endi esa 3-raund va eng so'nggi raund va hal qiluvchi bu. Короче, так bunda Jokerga imkoniyat bormikan yana? O, qancha jon yedi? Qanday? La'nat, tegmadi. Iya. Ha, mazza qil. La'nati. Chiq. O'zing chiq. Men chiqyapman-ku. Yaxshi. Yomon qarang, havoda qolib ketdi. Короче, hujum qilamiz. Yo, zarba. Zarba. Qo'lda o'ldiramiz buni, qaranglar. Oh, yo'q, qaytib olamiz gapni sekin. Yo, tepaga. Qochamiz sekin. Qani kela qol, Joker, mazza qilasan hozir. Tekizdi, yaxshi. O, mana. Kayf qil. Oltin olmang bormi? Qani, sekin ehtiyotkor bo'lib urishyapti bu raundda. Menimcha g'alabaga umid qilyapti. Yaxshi, tekkizaman-ku. Qancha jon yeyapti kamon? Shunaqa kuchlimi kamon? Davay. Tekkizdi, yaxshi. Oh. Qani kela qol. Yaxshi. Yaxshi. La'nat. Qani kattasan. Ye. Ma. Botdi. Kim botmaydi chiqarib ola. Sal qoldi-ya o'lib ketishimga. Qochyapti menimcha, qorni och qoldi. Mayda yeyishingga qo'yib ber. Set yozaveramiz, tegmay tur, time set yoz. Time set tegma, time set yozyapman. Unaqa payti tegmaydilar. Endi jonimni to'ldirguncha tegmay turasan. Set die. Mana jonga qaranglar. Mayli, davom etamiz. Bo'ldi, oltin olmay dedim. Qani. Tayyormisan? Yo'q. Ehtiyotkor bo'lyapti. Aytgancha jang maydoniga baho berasizlar do'stlar, qanday? Qani, davay, davay endi jangga tayyormiz. Ta'sir qilmadi o'qing. Ma. Ma. La'nat. Tez bosa oladi-da u. O, yaxshi. La'nat, bu yoqqa o'tib ketdi boltadan. O! So'ng qani kel. Ay, la'nati, qoyil. Bir raundni Joker yutdi va endi biz part 2 ga o'tamiz do'stlar. Let's go. Короче do'stlar, biz part 2 ga o'tdik. Part 2 da bizda bor narsa yagona 5 ta sehrlanmagan oltin olma va bu jang qo'lda bo'ladi do'stlar. Butkul qo'lda, kiyimlarsiz va hech nimasiz. Jokerning yoqda eshak minyapti. Tayyormisan Joker? Go birga bir. Davay do'stlar. Let's go. Bu raund butkul qo'lda bo'ladi. Bunda kimning zarbalari yetarlicha zarba bo'ldi o'zi shu yerda o'zida. Qochib sekinroq sal jang qilamiz. Joker mashq qilganga o'xshaysan-a qo'l raund uchun. Qani. Qani davay Joker. Let's go. Kim kuchliligini aniqlab olamiz. Ikkinchi partiya ketyapti уже do'stlar, ikkinchi partiyaning birinchi raundi. Birinchi partiyada men yutdim 2-1 ga, to'g'rimi? Jilimiz 2-2 bo'ldi. Nima 2-2? To'xta. O, yaxshi, qo'qqisdan zarba. Mishkalaringiz juda kichkina. Ehtiyot bo'lyapsanmi? Qo'qqisdan zarba o'xshamasalam ham qiladi. Ma. Davay. Birinchi raund shuncha uzoq davom etyaptimi? Qochish kerak, qochish kerak. Ana nimaga taxta bo'lagiga o'xshab yuguryapsan? O, yaxshi. Yo'q, lekin bo'laman. Ma. Yaxshi. Oltin olmangni ol, короче. Ikkinchi raundga o'tamiz. Короче, let's go ikkinchi raund. Menda atigi 3 ta oltin olma bor. Davay, farqi yo'q. Olg'a ehtiyot bo'lib urishamiz endi. Qani Jokerbek? Qanday? Bormi og'riq? Bormi og'riq? Qattasan endi? Tevarakimda aylanma. Tevarakimda aylanma. Davay. Jokerbek olg'a, olg'a Jokerbek. Qani? Davay, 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 davay. Mana bitta zarba. Qabul qil va oltin olmaymiz sekin biqinib. Juda ham kichkina mana bu do'stlar, invetlar juda ham kichkina, bosilmaydi barmoqda. O, qattiq zarba, qattiq. Tepangga urdim, ko'rding? Ko'ryapsan? Qani, давай. Ye. Ye, qochamiz. Qanday, bormi og'riq? Oltin olma yedingmi? Ye, o, menimcha yeganga o'xshaydi. Yeganga o'xshaydi qattiq zarur. Biz ham yeylik. Bormi og'riq? Bormi og'riq? Qani, davay. Jang qizyapti mana. Yeymiz tez. Jonga qarang qochamiz. To'xta. Ha, tega olmadi. Orqangda, chapingda, o'ngingda. Hamma joying sakrash noto'g'ri do'stlar. Meni maslahatim do'stlar, sakrash noto'g'ri, bitta jon qoldi. Qani. 2,5 ta jon. Ikkita jon, bitta yarimta jon. Qoyil, ikkinchi raundni bu yutdi. Короче, uchinchi so'nggi raundga let's go Joker. Olg'a. Qani kela qol. Oltin olmani yedi. Yeyishi ham chiroyli-da buni. Ma, kayf qil. Kayf qil, bormi og'riq? Menda bor lekin. Yo'q. Asabiylashma. To'xta. Sandiqqa kirib ketdi. Sandiqqa Sandiq qanday? bormi edi? Sandiq qanday? Qanday? Sandiqqa ikkita bormi edi? Ikkita qi, ikkita 5 ta harf nima? Qatiq. Qo'l. Qo'l. Uchinchi qo'l. Короче, давай. Qanday, bormi og'riq? Kelmayli, so'nggi oltin olma yeyman, shuni yemasdan jang qilaman sen bilan. Bo'ldimi? Rozimisan? Ichimga qo'yib qo'yaman mana. Kel. Les. Sen xohlaganingcha ye, farqi yo'q. Sandiqimni qo'y joyiga, sindirma. Meni sandiqim u. Joyiga qo'y. To'xtab turgandir. Mayli. Gel. Ikkinchi raundning 3-chi, ya ikkinchi partiyaning 3-raundi va jang ketmoqda bu yerda Joker va Shahriyor. Eng kuchlini aniqlash uchun hozir agar Joker yutsa ikkinchi raundni yengadi. Agar men yutsam, men 2 raundda ham yutgan bo'laman. 3-raund epik bo'ladi. Men keyingi nimada o'ynayman agar yutqizsam? Keyingi nimada? Keyingi o'yin, avvalgi Minecraftda. Men bunda hozir qo'yim chiqish kerak. Avvalgi Minecraft o'ynamoqchimisan 3-raundni? Bo'pti do'stlar, agar 3-raund o'zimizni Minecraftda bo'lmoqchi ekan, Joker agar shunday deyapti, agar bu raundda yutqazsa. Davay, jang davom et. Qani kela qol jonginam. Bormi og'riq? Qani bormi og'riq? Qani ma. Ya, bebe. Короче do'stlar, 3-chi partiya o'zimizni Minecraftda bo'ladi. Minecraftning o'sha biz jang qilgan bir sedida, ya'ni ikkita piramidada. Короче, let's go. Men yutdimman, men bilaman. Qanaqasiga yutasan? Короче, mana do'stlar, Minecraftga o'tdik. Joker shotni ham buzibdi. To'xta, hali boshlamaymiz. Ey, to'xta. Na, o'zingni piramidangdan hali chiqma. Короче do'stlar, davay biz Minecraftdagi jangni boshladik. 3-raund, 3-partiya do'stlar. Bu ham 3 ta raund bo'ladi. Men suv olmayapman-ku. Nimaga olmabsan? La'nati. Короче, davay endi 1-raund o'zimizda 4 ta sehrlangan oltin olma bor do'stlar bu raundda. Mana Jokerni ko'ryapmiz. Tez qimlayaptimi ekran yoki nariga o'rgandimmi men? Oo, drift. Qani kela qol jonginam. O, tega olmadingmi? Qani? Yaxshi. O. Qanday? Bormi og'riq? Qulaylashib olasan va zarbalarni ketma-ket yog'dirasan, короче. Kela qol, bormi og'riq? Davay Joker, davay, davay. Jang qil. Seni 4000 ta obunachi kuzatyapti. 4000 ta bo'ldik aytgancha do'stlar, buning uchun hammaga rahmat, obuna bo'ling. Nimani o'ynamaysan? 4000 ta obunachi. 4000 ta obunachi ko'ryapti seni. Hech kim ko'rmaydi. Sen tomonga yuryapman, jinniday. Tegmadimi? Qanday? La'nat, mayli. Давай, qani kel, Joker. Jangga kel, jangga. Qochib yurma, 3 ta raund bo'ladi, 3 ta raund. Yoki bittami? O'zing ayt. Bitta bo'lsa. Давай, bitta bo'ladi. Shu bittada yutgan eng kuchli. Ikkinchi raundni sen yutganding-a? Yo'q, men yutgandim uni ham. Ikkinchi raundni nima? Nimaga sen yutasan? Ikki marta men yengdim-ku. Давай, o'zi g'alabani qo'lga kiritib bo'ldim men ikkita partiyada o'tib. Lekin shunda ham jang bo'ladi. Mana shunaqa nima epik narsalarda kim kuchliligini aniqlab olamiz shu yo'l bilan. Men, короче, qo'l va bol temirli sohalarda kuchli ekanman. Joker esa bunda kuchlimi yo'q bilib olamiz. Men o'ynamayman. Давай, kel bu yoqqa. Epik jangda bugun Go'sht osh kerak edi. Go'sht emas, mana shu oltin olma bo'ladi-da. O'zi shunaqa Qornini to'ydirmaydi ekan. To'ydirish shart emas. Qani, давай, jang qil. Qo'ldami? Qo'lda bo'lsa qo'lda, farqi yo'q. Su. Ustimda turibmikansan deb blok qo'ygandim. Qani kelsangchi, kel. O'sha yerga bekinmoqchimisan? Iya, terlayapti ekran. Ya'ni qo'limni teri ta'sir qilyapti. La'nati. Qani, давай tepaga. Давай, давай, давай. Iya. Qanday? Bormi og'riq? Menda ham kamon bor menimcha. Bormi og'riq? Vitr drop qildi menimcha, ha? Давай. Bo'ldi, to'xta. Ha, nima? Bu yoqqa bitta drop qilishamiz. Vitr drop qilishamiz. Men urishman, bu yerda o'tiraman. Va, mana tan oldi. Короче, men Redemni ham yutsam eng kuchli jangchi bo'laman. Mayli, vitr drop bo'lsa vitr drop. Qayerdan? U mana tog'dan qilishamiz. Menga похуй. Rozimi? Ketdik tog'ga. Agar men shunda o'tsam, sen o'tgan bo'laman. Короче, tayyormisan, Joker? Gonna go. Kim birinchi vitr drop Sen qiladi? sen. Mayli. Biz u qoraga vitr drop qilib tushishimiz kerak. Let's go. Kel, mana. Ko'rdingmi? To'xtab tur. Давай, Joker. Joker, hamma birgalikda. Joker. Joker, Joker. Let's go, Joker Sila. Yaxshi, vitr dropda teng ekanmiz. Короче, так, mayli do'stlar, 3-raundni do'stlik g'alabasi deb e'lon qilamiz va shunday qilib men jami raundlar hisobiga olsak 2-1, yo'q, 3-1 bu do'stlik bo'ldi-ku. 3-1 emas. Mayli, 2-0, короче, так. 2. 2-0 deydilar. To'xtab tur-da hozir. Короче, так do'stlar, men endi короче do'stlar, men Jokerni bu jangda yengdim va endi men jangga Redemni chaqiraman. Redem, sen men bilan jangni qabul qilsang, biz sen bilan keyingi jangda bellashamiz do'stlar. Redem, mendan jangni qabul qil va sen bilan jang qilamiz. Unda hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Shahriyor va Joker bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.